Mana u vatan xoini bilan birga qiz farzand ko'rsam, qiz farzandimni Misrga tashlayman degan bilan birga o'sha to'rtta o'nni yo'qlar birga bo'lib olib, hammang bitta bo'lsang ham bitta aziz bo'lolmaysan. Bitta aziz bo'lolmaysan. Men senga javob beraman. Hammang bitta bu. Hamma tiktokering menga qarshi chiq. Hammang yig'irib olib g'iybat qil. Lekin men bo'lolmaysan. Meni hech qachon sindirolmaysan, Sardor. Men senga deyapman. Olloh sindirmasa, sen islovot isqirt qo'tag'ini ko'rsatib yegan cho'rt hech qachon sindirolmaysan meni. Men mana shu so'zimni eslab qol. Qamalgan kuningdan men onangni TikTokda otasi men bo'laman. Men mana shu kunni kutib yashayman. Не забывай bilan никогда блядь. Ish qilyapman yoki sovuqda ish qilyapman degan hayotda mana bu yerda cho'pni mana bu yerga olmaydi. Ustalar ishlardi, просто ustalarni kiyimini olib video qilardik. Piarmi? Piar. Shunda Olloh bilan qasamini o'yin qilyaptimi? Endi men haqiqatni gapirib sizga yomon ko'rinyapman. To'g'rimi? Hop, Bekxanda mavzusiga keladigan bo'lsak. Hop, Aziz ustoziga sakrabdi, ko'tlik qilibdi. Bekxan nimaga Azizga sakrayapti? U ham ko'tlik qilyaptimi? Chunki 40 yil ustozim ustozim deb kelgan odammi? Hop, Aziz nonko'r qilibdi, Sardorni nonini yeb nonko'rlik qilibdi. Ha, Bekxan Azizni uyiga borib o'tirib nonini yemadimi? U nonko'rlik qilmayaptimi endi? Jidcha aktivga qiziqib. Shunda aralashma, aralashma, tomosha qil. Tomosha qil, bo'ldi. Men aralashmayman, menga tema kerak emas. Men yana aytyapman, menga sakrab qo'ygan joyga sakradim men. Men gap bilan ham sikib berman, Sardorini ham, Bekxanini ham, Azizini ham, boshqasini ham agar gaplashaman desam. Просто menga kimdir sakramaguncha men sakramayman. Go'yoki er yigitman deysiz, xalqni ichida chiqib jar solasiz. Biz sizni asl yuzingizni yaxshi bilamiz. Yetar, bas maskangizni yeching. Mardlikdan, jasurlikdan so'z ochasiz u eng pastkash ishlarni siz qilasiz. Ayoldan battar yashab ham o'tgansiz. Biz sizni asl yuzingizni yaxshi bilamiz. Yetar, bas maskangizni yeching. Aziz menga hech narsa qilgani yo'q. Men umuman ofshe deyapman. Kimdir menga sakrasa deyapman. Menga kimdir bir narsa qildi demayapman. Allohim ismini bilmayman mana shu yerda. Haqiqatdan hozirgi zamonda fohishasini bolasiga yoki fohishasiga haqiqatni gapirgan banding g'iybatchi bo'lib tuyular ekan. Ilohi ilohanda shuni zoti zurriyotidagi bor ayollarni fohisha qilginda kim haqiqatni gapirsa g'iybat deb yuraversin. O'zing ko'rsatib qo'y. Inson qalbi bu juda nozik narsa. Adolat faqat narigi dunyoda deb o'ylama, mana shu dunyoda ham bo'ladi. Ko'ngil Ka'badan ustundir, ko'ngilga ozor berma hech qachon. O'lsam u dunyoda javob beraman dema, bu dunyoda adolati bordir, unutma hech qachon. Kimki ko'ngilga ozor bersa, butun hayoti vayron bo'ladir. O'g'lingiz qani deydi. Amsikyapti. Nima qilay o'g'limni? Oldimda o'tirishim kerakmi? Ye? Jinni. Shuncha dushman to'layapti TikTokda. O'shaning uchun bundan buyog'iga uni вообще yuzini ko'rsatmayapman. Larkika xuyako. Endi sen bilan boshlanadi yangi serial, chunki senga video qo'ydi dedi. Kim qo'ydi menga? Kim qo'ydi? Farhod video. Kim menga qo'ydi? Alaykum salom. O'g'lingizni taniyman dedi. Qayerdan taniysiz? Sardor menga video qo'ydi. Qo'ysin. Qo'ysin, qo'ysin, qo'ysin. Aka, Rossiyani qayerda? Chap tarafidaman. Qo'ysin. Eng katta temachi, chunki shu biz bir-birimizni bloklab tashlaganmiz-da. Men bilmayman, uni profillarini ko'ra olmayman. Chunki eng katta temachi o'zi. Salom alaykum, salom. Rossiyaga ketdingizmi? Shik shik. Aziz bilan muomala yaxshimi haliyam dedi. Aka, mani hech kim bilan muomalam yo'q. Muomalam yomon emas. Hamma bilan muomalam joyida. Faqat Sardor otasi onasi yaxshi ko'rganda keladi, ularga pul kerak. Aqlli qiz ekan mana shu qiz. Iminni haqiqatdan ham hozir hayotda bu o'ylab turgan narsani gapirdi. Qochib ketdingmi Rossiyaga? U fohishani bolasi Rossiyaga qochib ketilmaydi. Borasan aeroportga, pasportingni berasan, ular tekshiradi. Danning qanaqa, nima xatoying bo'lsa o'sha yerda piliq etib chiqadi. Chiqmasa hammasi toza bo'lsa, oq yo'l deydi. Enangda amidan qochamanmi man jinnimi desa, o ayimmidi u qochib ketgani. O ayini sassig'amidan dading qochgandir balkim jinni. Dubayga qochib ketdilar deydi. Unda Sardor qaytib kedi. Unda Sardor qaytib kedi. Assalomu alaykum. Ya shu qaytib kelsin, ja qiynalib ketdilar omma bor. Sardor aytdi-ku, qochdi deb deydi. Nima Sardor ayini sikdim desa ishonib yuraversan. Sardor shunda senga qarab qani ayini sikdim man aka desa, borib ayindan so'raysanmi? Ayajon sizni Sardor akam sikitdi deb. Dalfayapti. Dubayga qochib ketdilar deydi. Indamay qo'yavering. Indamay qo'yavering. Biz hozir 3-4 kun yuraman, ko'p yurmayman, bir oy ham yurmayman men bu yerda. 3-4 kun yuraman, qaytaman, undan keyin Gruziyaga ketaman. Gruziyadan kelgandan keyin 22-iyun tug'ilgan kunim, tug'ilgan kunimda boshqachaga boraman. Nimaga loqila qochadi? Aka. Aka, onasiga nima aytdi? Biz onasi haqida hech narsa demayapmiz. Menda bir kun keyin ekan tug'ilgan. Biz ona haqida hech narsa demayapmiz. Nima gap, hoji aka? Tinchda. Ayting gili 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 ayting gili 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 gili. Aka, hammani xatosi bor-da. U ham sal bundoq o'ylash kerak. Auditoriyasi kuchli bo'lgani bilan, soqqani zo'r qilgani bilan Odamlarni oldida pezis bo'lgani bilan hech kim odamlarni o'ylamaydi hech qaysi ведущий. Man sizlarga серьезно aytyapman. Hammasi o'zini nafsini o'ylaydi, xolos. Alaykum salom. Siz jon kuydirib yurganingiz bilan siz uchun hech kim jon kuydirmaydi. Tushunasizmi? TikTokda zo'r hurmat ko'rsatayotgan bilan hayotda bunday ota-onani hurmat qilishni o'rganish kerak. Tushunasizmi? Odam, inson mana shunday bo'lishi kerak. O'z dadasi, o'z otasi o'lib ketgan bo'lsa ham borib bunday qabrida turish kerak. O'lib ketgan bo'lsa ham, alkash bo'lsa ham yonida turish kerak. U ota u, ota. 10 ming dollar pul topdim, 5 ming dollar pul topdim deb otani qabrini yoki o'zini unutib yuborish kerak emas. Tushunasizmi? Ona kim bilan yashasa, o'shani dada deb ketish kerak emas.